Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda versiya boshqaruv tizimi, shu jumladan Git dasturi haqida o'rganamiz. Git o'zi nima? Git bu bugungi kunda eng ko'p ishlatiluvchi, juda mashhur va deyarli standart bo'lib qolgan versiya boshqaruv tizimi. Versiya boshqaruv tizimi deganda nimani tushunamiz? Sodda qilib aytadigan bo'lsak, versiya boshqaruv tizimi bu dasturlarimizni source kodlari saqlanadigan tizim. Bundan tashqari, versiya boshqaruv tizimi bizaga loyiha kodi ustida bir vaqtning o'zida bir nechta dasturchi ishlay olishlik imkoniyatini beradi. Versiya boshqaruv tizimida kodimizdagi har qanday o'zgarish qayd etib boriladi va koddagi har bir o'zgarishni versiyasi bo'ladi. Demak, versiya boshqaruv tizimida dastur kodlarining o'zgarish tarixi bo'ladi va bu bilan biz dasturimizni qaysi joyini, qachon, kim va nima uchun o'zgartirganligini osongina bilib olamiz. Versiya boshqaruv tizimida dasturimiz kodlari repository degan joyda saqlanadi. Har safar kimdir fayl ustida o'zgartirish qilganida, repozitoriyda o'sha faylni yangi versiyasi hosil bo'ladi. Keyin u fayl sinxronizatsiya qilinganda, tizimga ulangan barcha repozitoriylarda o'sha o'zgarish aks ettiriladi. Keling, versiya boshqaruv tizimini nima uchun muhim ekanligini hayotiy misol yordamida ko'rib chiqamiz. Qaras qilaylik, bir necha kishidan iborat bo'lgan dasturchilar jamoasi yangi loyiha boshlashdi. Yetakchi dasturchi o'sha loyihani boshlang'ich source kodlarini tuzib beradi va jamoadagi hamma dasturchilar o'sha source kodlarni o'z kompyuterlariga ko'chirib oladilar. Mana shu vaqtdan boshlab jamoa a'zolari loyihaning source kodlari ustida alohida, ya'ni o'zlarini kompyuterlarida ishlay boshlashadi. Ya'ni har bir dasturchi o'zini taskini ustida ishlaydi va bunga tegishli bo'lgan o'sha kodni o'zgartiradi. Loyihaga yangi fayllar qo'shadi, mavjud fayllarni o'zgartiradi va hokazo. Tabiiyki, loyiha ustida birga ishlovchi dasturchilar vaqti-vaqti bilan o'sha loyiha kodlarini bir-birlari bilan sinxronizatsiya qilib, ya'ni muvofiqlashtirib turishlari kerak. Va eng asosiysi, ma'lum vaqt o'tgach, ya'ni bitta yoki ikkita sprint tamomlanishi bilan jamoa eng oxirgi kodlarni bir joyga jamlab, dasturdan release olib, serverga deploy qilib, uni testerlarga sinash uchun berishlari kerak. Undan keyin orada dasturni takomillashishi mobaynida uni mijozga yetkazib berib turishlari ham kerak bo'ladi. Loyiha jamoasi uchun dasturni source kodlari jamoaning aqliy faoliyat mahsuloti hisoblanadi. Ya'ni dasturchi qilgan ishi uni yozgan kodida va o'sha kod yordamida dunyoga kelgan dasturda namoyon bo'ladi. Shuning uchun loyihaning source kodlarini butun holatda saqlash masalasi va bir nechta dasturchilarning yozgan kodlarini uyg'unlashtirish bu eng muhim masalalardan biri hisoblanadi. Farz qilaylik, agarda jamoa loyiha kodi ustida ishlashlik uchun versiya boshqaruv tizimidan foydalanmasa, bunda bir qancha muammolar kelib chiqadi. Jamoa loyihaning source kodlarini bir-biri bilan oddiy fayl ko'rinishida almashib turish kerak bo'ladi. Masalan, email, Skype yoki Telegram orqali bir-biriga o'sha o'zlari yangilagan fayllarni almashtirib turishlari mumkin. Bunda birinchi muammo source kodni eng oxirgisi kimning kompyuterida ekanligini aniqlash muammosi. Ikkinchidan, source kod fayllarini dasturchilardan olib, ularni uyg'unlashtirilgan vaqtda fayllar orasida yoki kodimizning ichidagi klass va metodlar orasida konflikt, ya'ni ziddiyat holatlari yuzaga keladi. Bunda o'sha konfliktlarni hal qilish ko'p e'tibor va vaqt talab etadi. Uchinchidan, kim, qaysi kodni, qachon va nima uchun o'zgartirganini bilish juda murakkab ish bo'lib ketadi. Ya'ni bizda kodni o'zgartirishlar tarixi bo'lmaydi. Demak,
versiya boshqaruv tizimidan foydalanmasdan yozilgan dasturni sifat darajasini ham yuqori deb bo'lmaydi. Undan keyin mana shu aytib o'tilgan muammolarni hal qilishda juda ko'p vaqt ketib qoladi va natijada bu narsa loyihani vaqtiga va narxiga ham o'z ta'sirini o'tkazadi. Mana shunday muammolarni bo'lmasligi uchun dasturimiz source kodlarini versiya boshqaruv tizimida saqlashimiz kerak. Hozir kunda versiya boshqaruv tizimlarini ikki xil turdagilari mavjud. Bular centralized, ya'ni markazlashgan va distributed, ya'ni taqsimlangan. Git mutlaqo bepul, ochiq kodli va ayniqsa taqsimlangan versiya boshqaruv tizimi hisoblanadi. Uning muallifi Linus Torvalds. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Gitning muallifi Linux operatsion tizimining ham muallifi Linus Torvalds bo'ladi. Gitni dunyoga kelishiga sabab Linux kernel, ya'ni Linux operatsion tizimini negizi ustida katta miqdorda dasturchilar jamoasi ishlagan. Tabiiyki, dasturchilar dunyoning har xil chekkasida joylashgan. Ular bir-birlarini tanimasliklari ham mumkin. Va ular o'sha qandaydir yo'l bilan loyihani source kodlarini bir-biri bilan sinxronizatsiya qilib turishlari kerak. Buning uchun o'sha vaqtlarda ular BitKeeper degan dasturdan foydalanishgan. Ammo ba'zi sabablarga ko'ra, u dasturni bepul ishlatish litsenziyasi bekor qilingan. Shundan keyin muammoni hal qilish uchun Linus Torvalds Git dasturini yozgan va uni ilk versiyasi 2005-yilning aprel oyida dunyoga kelgan. Endi Gitning arxitekturasi, ishlash jarayoni va unda saqlanuvchi fayllarni har xil holatlari haqida to'xtalib o'tamiz. Avvalroq aytganimdek, versiya boshqaruv tizimida, shu jumladan Gitda ham loyiha source kodlari repozitoriy degan joyda saqlanadi. Bitta Git serverda xohlagancha miqdorda repozitoriylarimiz bo'lishi mumkin. Odatda har bir loyiha alohida o'zini repozitoriyasida joylashgan bo'ladi. Ba'zida katta loyihalar esa bir nechta repozitoriylardan tashkil topgan bo'lishi ham mumkin. Taqsimlangan versiya boshqaruv tizimlarida, shu jumladan Gitda, repozitoriy ham serverda, ham lokal kompyuterda bo'ladi. Ya'ni fayllar saqlanish taraflama olib qaraydigan bo'lsak, tizimdagi hamma repozitoriylar bir xil, faqatgina markaziy repozitoriyda web UI dasturi bo'ladi va u bizga foydalanuvchilarni boshqarish, repozitoriyga loyihalarni ko'rish kabi xususiyatlarni berib turadi. Lekin fayllar tomonlama, fayllarni saqlanish database tomonlama qaraydigan bo'lsak, barcha repozitoriylar sinxronizatsiya qilingan bo'lsa, bir xil bo'ladi. Lokal repozitoriy imkoniyati dasturchiga masofadan turib ishlay olish imkoniyatini beradi. Bundan tashqari dasturchi offline'da ham ishlay olishi mumkin. Bunda masalan, dasturchi o'z ishini mantiqiy nuqtasiga yetganda, ya'ni biron taskni bajarganda, lokal repozitoriyasi kodini commit qiladi. Va o'sha vaqtda masalan, tarmoq bo'lishi ham shart emas, internetga ulangan bo'lmasligi ham mumkin. Chunki repozitoriy lokal kompyuterda joylashgan, commit qilishda muammo yo'q. Endi qachonki u internetga ulanishi bilan oldin o'sha serverdan oxirgi repozitoriyni pull qilib, kodlarni sinxronizatsiya qilib oladi va qilgan o'zgarishlarni, commitlarni serverga push qilib jo'natib yuboradi. Shu sinxronizatsiya natijasida serverdagi va lokal kompyuterdagi repozitoriylar bir xil ko'rinishga ega bo'ladi. Bu jarayon haqida birozdan so'ng yana to'xtalib o'tamiz. Gitning taqsimlangan muhitda ishlashlik xususiyatlari uni SVN va TFS kabi markazlashtirilgan versiya boshqaruv tizimlaridan ajralib turadi. Markazlashtirilgan versiya boshqaruv tizimlarida kodimizni commit qilishlik uchun biz tarmoqqa ulangan bo'lishimiz shart. Ya'ni unda lokal repozitoriy degan narsa yo'q. Repozitoriy bittagina serverda bo'ladi. Shuning uchun agar mani internetim bo'lmasa, men kodimni commit qila olmayman. Endi keling Gitni ishlash jarayoni haqida to'xtalib o'tamiz. Git bu CMDda, ya'ni command line'da ishlovchi dastur.
buyruqning nomi git. Git buyrug'ini bir nechta argumentlari bor. Bular init, pull, push, commit va hokazo. Ushbu rasmda gitning ishlash jarayoni diagrammasi keltirilgan. Avvalo yangi repozitoriy ochishli uchun serverda git init buyrug'i beriladi. Ya'ni o'sha repozitoriy initializatsiya qilinadi. Server dasturchi uchun remote repository, ya'ni masofadagi repository hisoblanadi. Demak, dasturchi o'sha repository bilan ishlay olishligi uchun uni o'zini kompyuteriga olishi kerak. Buning uchun dasturchi o'sha masofadagi repozitoriyni o'zini lokal kompyuterdagi working directory'ga klon qiladi, git klon buyrug'i yordamida. Endi operatsion tizimdagi o'sha working directory'da nuqta git degan berkitilgan hidden papka paydo bo'ladi. Bu papka ichida gitning mana shu repozitoriyga tegishli bo'lgan ma'lumotlar ombori saqlanadi. Bu papkaga tegish kerak emas. Faylni repozitoriyga qo'shishli uchun avvalo uni o'sha working directory papkasiga qo'yamiz. Bu birinchi qadam. Undan keyin git add buyrug'i yordamida u fayl repozitoriyga qo'shiladi. Git add buyrug'ini berganimizda u fayl stage degan joyda saqlanadi. Ba'zi vaqtlarda uni stage'ni index ham deb ataladi yoki staging index ham deyish mumkin. Keyin u faylni commit qilamiz. Commit qilganimizda fayl local repozitoriyga tushadi. Git push buyrug'i yordamida local repozitoriydagi commit qilingan fayllar remote repozitoriyga jo'natiladi. Fayllarni local repozitoriyga bir necha marotaba commit qilib, ularni birdaniga hammasini serverga bitta push bilan jo'natib yuborishimiz ham mumkin yoki har bir commitni alohida push bilan ham jo'natishimiz mumkin. Bu narsaning farqi yo'q. Endi remote repozitoriydagi fayllarni o'zimizning kompyuterga yangilab olishlik uchun git pull buyrug'i ishlatiladi. Masalan, faras qilaylik, biz soat 9 da repozitoriyni klon qilib oldik. Keyin loyihamiz ustida 3-4 soat ishlab, loyihaga bir nechta yangi fayllar qo'shdik va ba'zi fayllarni o'zgartirdik. Demak, bu o'zgarishlarni lokal repozitoriyga commit qilamiz. Endi tushlik vaqti bo'lib qoldi va fayllarimizni markaziy serverga, ya'ni remote repozitoriyga push qilmoqchimiz. Agar ertalab 9 dan boshlab, ya'ni repozitoriyni klon qilgan vaqtimizdan to hozirgi vaqtgacha boshqa dasturchilar serverga o'z kodlarini jo'natmagan bo'lsa, ya'ni serverdagi remote repozitoriy haligacha o'zgarishsiz turgan bo'lsa, git push qiladigan bo'lsak, hech qanday muammo bo'lmaydi. Chunki bizani lokal repozitoriy va remote repozitoriy holati bir xil. Ammo agar ertalab 9 dan hozirgacha boshqa dasturchi orada o'z kodini serverga push qilgan bo'lsa va undan keyin biz ham push qiladigan bo'lsak, buni natijasida xato kelib chiqadi. Chunki bu holatda biz kodimizni serverga push qilishdan oldin u yerdagi o'zgarishlarni oldin o'zimizning kompyuterimizga pull qilib olishimiz kerak edi. Ya'ni u yerdagi oxirgi o'zgarishlarni o'zimizni working directory'ga uyg'unlashtirib olamiz pull yordamida. Shundan so'ng, agar pull natijasida konflikt chiqmagan bo'lsa, o'z o'zgarishlarimizni serverga push qilamiz. Bu haqida yana to'xtalib o'tamiz. Endi keling, yana bir diagrammani ko'rib chiqamiz. Ushbu rasmda gitdagi fayllarni saqlanish holati keltirilgan. Agar working directory'da yangi fayl tuzadigan bo'lsak, u fayl untracked fayl deb nomlanadi. Ya'ni u papkada turgani bilan u hali repozitoriyga qo'shilmagan, shuning uchun ham bunday fayllar untracked fayl deyiladi. Ya'ni kuzatib borilmaydigan fayl. Agar untracked faylni git add yordamida repozitoriyga qo'shadigan bo'lsak, u fayl staged holatida bo'ladi. Ya'ni bu fayl endi stage degan joyda saqlanyapti, indeksda. Stage repozitoriydan bitta oldingi pog'ona.
qachonki o'sha faylni commit qiladigan bo'lsak, u fayl local repozitoriyga qo'shiladi va uni holati unmodified bo'ladi, ya'ni o'zgarmagan holatga tushib qoladi. Agar u faylni ochib, unga biror o'zgartirish kiritadigan bo'lsak, u faylning holati modified ga o'zgaradi, ya'ni o'zgargan degan holat. Keyin git stage yordamida o'sha o'zgargan faylni stage ga saqlaymiz va uni commit qilganimizda uni holati yana unmodified ga o'zgaradi. Qachonki repozitoriydan faylni o'chirib tashlaydigan bo'lsak, u fayl yana untracked degan holatda bo'ladi. Mana git haqida boshlang'ich nazariy bilimga ega bo'lib oldik. Hozircha gitni branch, tag, rebase va boshqa xususiyatlari haqida boshingizni qotirmay turaman. Shu o'rganganlarimizni o'zi git bilan ishlashni boshlashimiz uchun yetarli bo'ladi. Keyingi darsimizda git bilan ishlash uchun kerak bo'lgan dasturlarni yuklab, kompyuterimizga o'rnatamiz va shu bilan birga GitHub'da yangi repozitoriy ochamiz va uni o'z kompyuterimizga klon qilib olishni o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.